بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله تبارك وتعالى بزي أوزو فايدالي كيلم نبيرسن وبزن بلدي يالر مزي عمال خرشتي مزن رب مز الله تبارك وتعالى أوزو موافق إلسن مسافة دان ترب إن شاء الله سلر بان دي دار كورش بتوريان مزن خورس هم مز دمك بز موضوع باش لگن ديك موضوع كي مؤمن ودين ديان موضوعنا شو موضوعنا bo'shab kelgan joyimizda inshaalloh davom ettiramiz. Farzand tug'ilgan paytda qilish kerak bo'lgan amallar haqida suhbatimiz edi. Inshaalloh bugun ham galdagi ba'zilarini bayonini keltirib o'tamiz. Demak, galdagi farzand tug'ilgandagi ota-onasi qilish kerak bo'lgan amallardan, mustahab, sunnat bo'lgan amallardan, demak, farzandni haqqiga otani duo qilishligi. Imomlarimizdan Muaviya ibn Qurra rahmatullohi alayhidan marhamat qilinadi. Muaviya bin Qurra bu kishi Abu Iyas kunyasi bilan mashhur bo'lgan zot, tobiinlardan hisoblanadilar. Aytadilarki, lamma wulidali Iyasun da'utu nafaran min ashabi nabi sallallohu alayhi va sallam fa at'amtuhu fa da'u fa qultu innakum qad da'utum fa barakallahu lakum fi ma da'utum wa inni ad'u bi du'ain fa amminu. Demak, u zot aytayaptilarki, Muaviya rahmatullohi alayhi, mani farzandim Iyos tug'ildi. Iyos tug'ilgan paytda sahobalardan ba'zilarini, demak, bir jamoasini chaqirdim. Sahobalardan bir jamoasini chaqirdimda ularga taom yedirdim, taomlanishdi va undan keyin farzandimni haqqiga duo qilishdi. Va men ularga aytdim, sizlar mani farzandim haqqida duo qildinglar. Alloh subhanahu va taolo sizlarga baraka bersin. Duo qilganinglarda, duoinglarda Alloh taolo sizlarga baraka ato aylasin. Va endi men duo qilaman, sizlar omin deb turinglar deb aytdim. Va men, demak, keyin farzandim haqida ko'p duolarni qildim, uzoq duolarni qildim. Demak, fi aqlihi va dinihi deb aytadilar. Demak, aqlida, dinida duolarni qildim. Fa inni la atarrafu fihi du'a yawma idin. Demak, men dedilar Muaviya bin Qurra rahmatullohi alayh keyinchalik, demak, farzandlari voyaga yetganda, balog'at yoshiga yetganda, yigitlik hayotini kechirgan paytlarida, demak, farzandimga qilgan duoyimni tanidim, demak, qilgan duoyimni ijobatini ko'rdim deb marhamat qiladilar. Shuning uchun har bir ota uchun farzandini, o'zi farzandini haqqiga duo qilishligi mustahab hisoblanadi. Yaxshilik, baraka so'rab, rizqi haqida, aqli haqida, farzandni kelajagi kamoloti haqida. Biz har doim ham aytamiz, dinni buyruqlarini bajarishlikka oshiqcha biron bir harakat shart emas, oshiqcha mashaqqat kerak emas, oshiqcha dunyosi bo'lishi kerak, falon pul to'lash kerak, falon narsa bo'lishi kerak degani gapi yo'q. Alloh subhanahu va taologa haqiqiy ixlos bilan harakat qiladigan bo'lsa banda, Alloh taolo uni natijasini go'zal qiladi. Demak, shunday oddiygina ishlardan, mehnatlardan bittasi har bir insonni, xoh zaif bo'lsin, xoh kasal bo'lsin inson, yoki bo'lmasa boy bo'lsin, kambag'al bo'lsin, quvvatli bo'lsin, boshqa bo'lsin, demak, insonni har bittasini qo'lidan keladigan amallardan bittasi, demak, bu duo. Farzandni tug'ilgan paytda uni haqqiga qilinadigan duo. Albatta, har birimiz farzand tug'ilganda xursand bo'lamiz. Oshiqcha dunyoviy hoy-havas gaplarsiz, demak, shariatga muvofiq dinni ko'rsatmasida, uni ustida sunnat va mustahab bo'lgan amallarni tatbiq qilishligimizda yaxshilik bor. Demak, bugun galdagisi farzandni haqqiga qiladigan duoyimiz. Muaviya ibn Qurra rahmatullohi alayhini qavullariga ko'ra aytdilarki, demak, men shu duolarimni keyin tanidim, shu duolarimni ko'rdim natijasini farzandim hayotida, deb marhamat qildilar. Albatta, otalarimiz qiladigan duolarni farzandlarida, kelajakda va dunyoda va oxiratda albatta natijasini ko'rishadi, o'zlari tanishadi. Alloh taboraka va taolo hammamizning zurriyotlarimizni salohiyatini bersin. Sahobalar farzandlarini haqlarida qilgan duolari, Alloh subhanahu va taolo bizni farzandlarimizni ko'zimizni quvonchi qilgan deb qiladigan duolari aynan salohiyatlari haqida edi. Alloh hammamizni farzandimizga o'zi salohiyat ato aylasin.